Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Zelenskiy o'zining og'ir ahvolda reanimatsiyaga tushgani to'g'risidagi xabarlarni rad etdi. Usmonov tarafdorlari Xalqaro Olimpiya qo'mitasi rahbariga xat yo'lladi. Namanganda hokim 20 asrga oid madaniy meros obyektini sotib yuborgani aniqlandi. Mirziyoyev Imomali Rahmon bilan alohida uchrashuv o'tkazdi. 80 ga yaqinlashgan Bayden koronavirusga chalindi. Janob Putin nomami Peskov javob berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Podmoskva shahrida yashaydigan vatandoshlarimizga registratsiya, prodleniya, trudovoy dogovor, hodaystvo, meditsinskiy spravka, shunga o'xshagan dokumentlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlar mumkin. Batafsil ma'lumotlarni bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. 8926-044-1111. Men ismim Dilmurod, bemalol telefon qilib murojaat qilib so'rashlar mumkin. 80 ga yaqinlashgan Bayden koronavirusga chalindi. 21 iyul kuni tongda Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Baydenning COVID-19 ga topshirgan test natijasi ijobiy chiqdi. Bu haqda prezident matbuot kotibi Karin Jean-Pierre tomonidan tarqatilgan bayonotda keltirilgan. Uning ma'lumotlariga ko'ra, 79 yoshli Bayden to'liq emlangan, 2 marta booster olgan. Simptomlari yengil. U paxlovidni qabul qilishni boshlagan. Qayd etilishicha, u Oq uyda izolyatsiya qilinadi, biroq izolyatsiya davrida ham o'ziga yuklangan barcha vazifalarni to'liq bajarishda davom etadi. Izolyatsiya davri COVID-19 ga topshirilgan test natijasi salbiy chiqmaguncha davom etadi. Qolaversa, prezident bilan muloqotda bo'lgan barcha tekshiruvdan o'tkaziladi. Karin Jean-Pierre'ning qo'shimcha qilishicha, Bayden 19 iyul kuni ham COVID-19 ga test topshirgan va salbiy test natijasiga ega bo'lgan. Zelenskiy o'zining og'ir ahvolda reanimatsiyaga tushgani to'g'risidagi xabarlarni rad etdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy o'zining reanimatsiyaga tushib qolgani to'g'risidagi xabarlarni rad etdi deb xabar berdi Rebek. Avvalroq Ukrainaning Tavr Media Holdingga qarashli radiostansiyalari Zelenskiy reanimatsiyada og'ir ahvolda yotgani, prezident vazifasini esa Oliy Rada spikeri Ruslan Stefanovich bajarayotganini xabar qilgandi. Zelenskiy bu ma'lumotni fake deb atadi. Men xonamda o'tiribman, o'zimni hech qachon hozirgidek bardam his qilmaganman. Bunday fake tarqatuvchilar uchun yomon xabar. Men yolg'iz emasman. Biz 40 milliontamiz va keksalarga hurmat bajo keltirgan holda aytaman, 44 yosh bu 70 yosh emas, dedi Ukraina prezidenti. Tavr Media Holding unga qarashli radiostansiyalar serverlari va tarmoqlariga kiberhujum bo'lganini bildirdi. Ukraina prezidentining salomatligi bilan bog'liq muammolar to'g'risidagi hech bir xabar haqiqatga mos kelmasligini ta'kidlaymiz, deyiladi Holdingning Facebook sahifasidagi bayonotida. Namanganda hokim 20 asrga oid madaniy meros obyektini sotib yuborgani aniqlandi. Namangan viloyati Chust tumani hokimi 20 asrga oid madaniy meros obyektini auksion orqali sotib yuborgan. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, madaniy meros yodgorligi hisoblangan Chust tumanining Yangi hayot mahallasida joylashgan 20 asr boshiga mansub Abdumalik masjidi 2018 yilda tuman hokimining qarori bilan hashar yo'li bilan qurilgan, hozirda qarovsiz qolgan, egasi aniqlanmagan bino degan asossiz vaj bilan madaniy meros inspeksiyasi balansidan hokimiyat balansiga o'tkazilgan. So'ng tuman hokimligining tashabbusi bilan ushbu masjid binosi auksion savdolari orqali fuqaro TA'ga 61 million so'mga sotib yuborilgan. Tuman hokimining 2019 yil 30 apreldagi qarori bilan ushbu madaniy meros obyektini qayta qurishga noqonuniy ravishda ruxsat berilgan. Oqibatda fuqaro TA tomonidan Abdumalik masjidining 61.1 kvadrat metr shift qismining qaytadan ta'mirlanib, tus o'zgartirilishi natijasida unga 806 million so'm jiddiy zarar yetkazilgan. Tekshirish natijasiga ko'ra Chust tuman hokimligi mansabdor shaxslari va boshqalarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mirziyoyev Imomali Rahmon bilan alohida uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21 iyul kuni Cho'lbon ota shahrida o'tayotgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvi doirasida Tojikiston Respublikasi Prezidenti Imomali Rahmon bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish asosida yaxshi qo'shnichilik, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilingan. Savdo, sanoat, qishloq xo'jaligi, energetika, transport va logistika sohalarida qo'shma loyihalarni ilgari surish hamda amaliy hamkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. O'zbekiston va Tojikiston prezidentlari dolzarb mintaqaviy masalalar yuzasidan ham fikr almashgan. Usmonov tarafdorlari Xalqaro Olimpiya qo'mitasi rahbariga xat yo'lladi. Rossiya Federatsiyasi Xalqaro Olimpiya qo'mitasi rahbari Tomas Baxga Alisher Usmonovni Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti lavozimiga qayta tiklashni so'rab xat yo'lladi. Inside the James nashriga ko'ra, Baxga yo'llangan maktubda Usmonovga qarshi sanksiyalarni bekor qilish va qilichbozlikka qaytishini ta'minlash, adolatni tiklash uchun barcha sa'y-harakatlarni amalga oshirish so'ralgan. Maktubga ilova qilingan hujjatda aytilishicha, 100 dan ortiq davlat vakillari allaqachon petitsiyani imzolagan. Eslatib o'tamiz, Alisher Usmonov
2008-yildan beri ushbu xalqaro tashkilotni boshqarib kelayotgan edi. U 2012, 2016 va 2021-yillarda federatsiya prezidenti lavozimiga qayta-qayta saylangan. 2008-yildan beri Usmonov mazkur sportning rivoji uchun taxminan 90 million Shveysariya frankini sarflagan. Janob Putin omonmi? Peskov javob berdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin sog'lom va salomatlik bilan bog'liq muammosi yo'q. Bu haqda prezident matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qildi. Hammasi yaxshi, uning salomatligi joyida, deya ishontirgan Kreml vakili jurnalistlarni. Uning so'zlariga ko'ra, ham ukrainalik, ham amerikalik, ham britaniyalik axborot mutaxassislari so'nggi oylarda prezidentning salomatligi haqida turli o'rdaklarni tashlamoqda. 20-iyul kuni yangi davr uchun kuchli g'oyalar forumida so'zlagan nutqida Yotal uchun kechirim so'ragan va uni bir kun avval Tehronda tashrif chog'idagi konditsioner bilan bog'lagan Putinning aytganlariga izoh bergan Peskov bunday bo'lib turadi, qo'rqinchli emas degan. Konditsionerga kelsak, ha, haqiqatdan ham tashqarida issiqlik 40 daraja. Konditsionerlar ostida salqin. Men ham bo'g'ilganman, menda ham shunday degan u. Lavrov O'zbekistonga keladi. Joriy yilning 28-29 iyul kunlari Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov O'zbekistonga keladi. Bu haqda Rossiya TV vakili Mariya Zaxarova ma'lum qildi. Qayd etilishicha, vazir Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari kengashining yig'ilishida ishtirok etadi. Zaxarovaning ta'kidlashicha, yig'ilish ishtirokchilari davlat rahbarlarining bo'lajak uchrashuvi va xalqaro kun tartibidagi dolzarb masalalarni muhokama qiladi. Eslatib o'tamiz, Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko ham sentyabr oyida Samarqandga keladi. Pravani almashtirishni onlayn qilish rejalashtirilyapti. O'zbekistonda yangicha haydovchilik guvohnomalarini berishni elektronlashtirish rejalashtirilyapti. Bunda fuqarolar arizani onlayn berishi mumkin bo'ladi. Bu haqda Adliya vaziri Ruslanbek Davletov Oliy Majlis Qonunchilik palatasida hukumat soati doirasida qonunchilik savollariga javob berdi. Bir yildan keyin yana shunday bo'lmasligi uchun biz elektron tartibga o'tmoqchimiz. Bitta kamchiligimiz bor, guvohnomada imzo chekish kerak. Bu uchun albatta fuqaroning o'zi kelishiga to'g'ri keladi. Hozir shuni olib tashlash harakatini qilyapmiz. Olib tashlasak, davlat xizmatlari markazlariga kelishga zarurat bo'lmaydi. Kelmanglar deymiz, qabul ham qilmaymiz. Faqat elektron ravishda qabul qilamiz, tayyorlab pochta orqali berib yuboramiz. Shuni qilmasak, aytilayotgan muammolar takrorlanaveradi. 5 yildan keyin ham shunday bo'ladi degan Davletov. Bu haydovchilar pravani almashtirish muddati tugashiga bir kun qolganda kelishini, natijada yana navbatlar boshlanishini urg'ulagan.